Zahiriddin Muhammad Bobur Andijon farzandi. U shoh va shoir. Yod etmas emish kishini g'urbatda kishi. Shod etmas emish ko'ngilni mehnatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikda shod o'lmadi oq, g'urbatda sevinmas emish albatta kishi. Sen gul senu men haqir bulbulurmen. Sen shu'la senu ul shu'laga men kuldurmen. Nisbat yo'qdur deb ijtinob aylamakin. Shoh men elga, vale senga quldurmen. Har kimki vafo qilsa, vafo topgusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topgusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topgusidir. Tole yo'q jonimg'a baloliq bo'ldi. Har ishniki ayladim xatoliq bo'ldi. O'z yerni qo'yib Hind sari yuzlandim. Yo rab, ne tayin, ne yuz qaroliq bo'ldi. Jonimdin o'zga yoru vafodor topmadim. Ko'nglimdin o'zga mahrami asror topmadim. Jonimdik o'zga jonni dilafgor ko'rmadim. Ko'nglim kibi ko'ngilni giriftor topmadim. Ko'rgali husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Ne baloliq kun edikim oshno bo'ldim senga. Har necha dedimki kun kundin uzay sendim ko'ngil. Vahki kun kundin batarrak mubtalo bo'ldim senga. Men qachon dedim vafo qilg'il menga zulm aylama. Sen qachon deding fido bo'lg'il menga bo'ldim senga.